Joriy yilning 5-oktyabr kuni Surxondaryo viloyati Sherobod tumanida respublikamizda birinchi anor festivali o'tkaziladi. Yevropa Ittifoqi komissiyasi, Jahon banki, O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirligi, vazirlik huzuridagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi sohasida strategik rivojlanish va tadqiqotlar xalqaro markazi, Surxondaryo viloyat hokimligi, O'zbekiston anorchilar assotsiatsiyasi va boshqa tashkilotlar ishtirokida tashkil etilayotgan festivalda mevalar qiroli sifatida ta'riflangan anor navlari, mazali ta'mi hamda istiqbollari bilan yaqindan tanishish, uning shifobaxsh xususiyatlarini yanada chuqurroq bilib olish mumkin. Shu munosabat bilan Surxondaryo viloyati Turizm va madaniy meros bosh boshqarmasi O'zbekiston anorchilik assotsiatsiyasi hamkorligida ommaviy axborot vositalari vakillari va blogerlar uchun Sherobod tumanida press-tur uyushtirdi. Sherobod tumani so'nggi yillarda o'zining quyosh nuriga to'yingan anorlari bilan dunyoga tanilmoqda. Ayni paytda tumanda 5000 gektarga yaqin hosil berayotgan anorzorlar mavjud. Anor maydonlarining 700 gektardan ortig'i fermer va dehqon xo'jaliklariga, 3400 gektardan ziyodi aholi tomorqalari va tadbirkorlar hissasi to'g'ri keladi. 2020 yil mana 60 gektar yer oldik. Mana shundan 16 gektar chorvachilik, 43 gektar anorzor. Hozirgi kunda 55 nafar, 56 nafar ishchini ish bilan ta'minlayapmiz. Mana 43 gektar joyga ham to'liq anor ekilgan, 1 yil ekilgan, mana bu yil mana bu anor ekilganiga to'liq 2 yil bo'ldi. 30100 tub anorimiz, xudo xolasa, yanki yil 2023 yil hosilga kiradi. Buning har biri 20 kilodan sotsa ham, yoshroqda endi bu 2-yil, 3-yil bo'ladi, 20 kilodan sotsa ham 600 tonna anor sotamiz. 600 tonna anorda 10 mingdan sotsak ham 6 milliardga yaqin anor sotamiz. O'tgan yil hurmatli prezidentimiz tashrif buyurganda 8 oylik ko'chat edi. Shu sherlarimdan kelyapti-da. Mana bu yil 2 yilda mana shu holatga keldi anorimiz. Xudo xolasa, yanki bundan katta natijalar kutib, faqat xalqimiz dasturxoniga nasib bo'lsa, jahon bozorlariga eksport qilib, mana 2022-yil 5-oktyabr festivalda oldinlari Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston bilan eksport qilib tursak, mana endi jahon bozorlari bilan ham eksport qilamiz. 10-20 ta davlat bilan nasib bo'lsa shartnoma qilish niyatida turibmiz. Anorzor to'liq quvvatda ishlatsa nasib bo'lsa, bu yerda doimiy 100 nafar ishchini ish bilan ta'minlaymiz, 200 nafarga yaqin odamni mavsumiy ish bilan ta'minlaymiz. Mamlakatimizda qishloq xo'jaligini rivojlantirish, zamonaviy innovatsion texnologiyalarni joriy etishga qaratilayotgan e'tibor anorchilikni ham serdaromad tarmoqqa aylantirib, sohaga aholi va tadbirkorlar qiziqishini yanada oshirdi. Buning natijasida esa anor bog'lari yil sayin kengayib bormoqda. Birgina o'tgan yilning o'zida tumanda 1200 gektardan ortiq maydonda yangi anorzorlar tashkil etilgani ham bunga yaqqol dalildir. Festivalda mamlakatimizda anor yetishtiruvchilari o'z mahsulotlari namunalari ko'rgazmasini tashkil etadi. Eng mazali anor navi, eng katta anor, eng mazali anor sharbati, eng chiroyli tozalangan anor kabi nominatsiyalar g'oliblari aniqlanib, munosib rag'batlantiradi. Rahbariyat topshirig'i bilan kelib, shu yerlarni o'rib, tumanlarni o'rganganimizda Sherobod tumanini, o'sha oborotdan chiqib ketgan yerlarini borib ko'rishimi, shu yerlarda shu anorchilikni rivojlantirish bo'yicha bir taklif yuzasiga bering deyishdi. Men kelib ko'rgandagi haqiqatan ham bu yerda birinchi navbatda men usta bog'bon dehqonlar bilan suhbatlashdim. Astoydil mehnat qilsa, o'sha anorchilik rivojlanishi bo'lish mumkinligini aytganlaridan keyin men bu takliflarni o'sha kuni borib, hukumatdan kelgan vakillarga berdim, berganimdan o'sha kundan e'tiboran mana shu yerga foydalanishdi. Mana qarang, 2 yil ichida yaqin 4,5 ming gektardan ortiq shu Sherobod tumanining o'zida anorchilik yangi bog'lar barpo. Bu degan so'z kimgadir 20 sotidan, kimgadir 50 sotidan, kimgadir 1 gektar, kimgadir 10 gektar yer berildi. Eng birinchi navbatda kimlarga berildi? Yoshlarga berildi. Undan keyin temir daftarda turgan ayollarimizga berildi. Bular qanchadan qanchasi hozirgi kunda ish bilan ta'minlandi. Endi mani bir azali niyatim bor edi. Bu yuragimdagi orzu, umidlarim, chunki mani 40 yildan ortiq faoliyatim shu anorchilik bilan chambarchas bog'langan. Shu anorchilik ilmini yaratish va eshitardim, internetlarda o'qirdim. Ayniqsa Ozarbayjonda 26 sentyabr anor kuni deb e'lon qilinishi bo'yicha ozarbayjonliklar kelganda ham ular bilan suhbatlashganimda ham qaysi bir kunda sizlar anor kuni deb bayram qilasizlar deganda gapni ochig'i tilim aylanmay gungalik bo'lib qoladi. Ming marta rahmat hukumatimiz rahbarlariga. Avvalo prezidentimizga rahmat. İlk bora respublikamizda birinchi marotaba 5-oktyabr anorchilar kuni bo'ladi.
Bu Xuday xolasa keyingi yillarda bu tarixga aylanadi bugungi kunlarimizni o'ylayman. Vaqtlar keladi. Shu qachondir kimlarnidir tashabbusi bilan shu narsalar bo'lgan deb. Biz mana shu tarix sahifalaridan joy olib, xalqimiz uchun juda chiroyli sarxil mevalarni yetishtirish bilan birgalikda xalqimiz dasturxonini boyitish va respublikamizning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishiga o'zimizni munosib hissamizni shu onorchilar qo'shamiz deb ishontiraman. İlk marta o'tkazilayotgan festivalning kelgusida bu yerda yetishtirilayotgan mevalar qurolining dunyo bozorlarini yanada keng zab etishdagi ahamiyati haqida ham fikrlar almashildi.